Hammaga salom do'stlar, Vitamin bozor kanali. Mana yana biz Vitamin bozorida kunjara yemlar narxini aytib o'tamiz sizlarga. Aga, kunjaralar narxi qancha bo'lyapti? 5.20-5.30 kunjara. Yaxshi toza kunjara. Kunjara 5.20-5.30 dan ekan. Sarafshanda kunjarasi. O'zbekistonda ham kunjarasi bormi? O'zbekiston. O'zbekistonda tamom. Kepaylar qanchadan bo'lyapti aka? Kepaylar 45 so'm. Kepaylar mana. 3-chi sortni lachi. 3-chi sortlar 80 so'm kunjasi. 3-chi sort mana aytdim. Mana 3-chi sort. Mana 3-chi sort ha. Kepay qancha dedingiz? 45 so'm. Kepay 45 so'm, 3-chi sort 10 80 so'm. Bitta kambi ko'rimlar bor ekan. Birinchisi 80 so'm. Ha, birinchi narigi tomonda. Qancha? O'rtasidagi 150 so'm, unisi 160 so'm. 150 so'm, 160 so'm. Sigirlarniki, bu navos. Bu sigirlarniki ekan, bu chekkadagi navoslarniki. Bu lingaz 40 kilolik ekan. 40 kilolik. Aka, yem bozor kim pon tushadimi? Bu makkaylar narxi qancha bo'lyapti aka? Makkaniki 380, 360. Ko'taragi 360. Kambi ko'rim, bug'doylar. Ayting. Aytavering. Bu jo'jalarni o'rni. Bu tug'i yangi tug'ilganga. Start, rose, finish. Uchta narxi 7 so'm. Hammasi 7 so'm bir xil. Mana uchi boshqacha ekan sal. Bu tavu tug'diradigan 4.5. 4.5 so'm. Bug'doylarchi? 3.40, 3.5. Arpa 3.70 bunisi, narxi 380. Bu 3.70. Ha, bu 380. Bunisi 380. Lekin kelar zati yo'lamiz aka. Qalqilaylik buni. Ana unlar ham bor ekan bu yerda. Birinchi sort una bu. Yedigan 5 so'm. Qaytdiki bu aka? Xo'jandikimi? Xo'jandiki. Qancha bu? Ravondikida. 240 so'm qimmat bo'ldi. 230, 240 bo'ldi. Ana O'zbekistonda kunjarasi mayda talqon. 5.20 ekan. Bunisi 5.30 ekan. Ana tuzlar ham bor ekan. Upakovkasining ichida 20 ta bor ekan. 13 so'm ekan narxi. Mana bu yerda moldi tuzlari bor ekan. Bular kilosi 1 so'm ekan. Mana bug'doy aralash makkayi 380 kilosi. Ana nete zira nete ulter. Ultersen sinovlarim deyildi. Videoga chiqdi. Shu bir qatorda.